Doğrudan eshiklarni ochib yopish xuddalik yerik teshigiga o'xshab ketyapti. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, bilan aziz muxlislar. Navbatdagi darvozamizni Farg'ona viloyati Toshloq tumaniga olib kelib o'rnatdik. Kimni xonadoniga degan savollar bo'lishi mumkin. Sardor domlamizning xonadonlariga bir Assalomu alaykum, rahmatlar. Mana biz yaqinimizda uylarga o'rnatib berishdi, juda ham chiroyli. Doğrudan eshiklarni ochib yopish xuddalik yerik teshigiga o'xshab ketyapti. Zo'r, sizlarga ham tavsiya qilamiz. Akamiz ishlari yaxshi ekan. Zakaz qilinglar, telefon raqamlarini qo'yib qo'yishyapti. Bemalol ikkilanmay buyurtma bersangiz ham bo'ladi. Materiallari ham, ishlari ham hamma yo'g'i. Tekis va bitta xonadonimizga 3 ta darvoza zakaz qildik. Hammalari yaxshi mana, shogirdlar ham, seninglar ham shu yerda turishibdi, ishlari yaxshi ekan. Sog' bo'ling, salomat bo'ling aka. Rahmat. Baraka bersin ishingizga, topganlaringiz yaxshi kunlarga nasib qilsin. El suygan, xalq suygan ustalar bo'ling.